Xayollar dunyosi bilan yashaydigan bola edi. Uning xotirasi kuchli, nigohlari tirak boqardi. Bolaligidanoq William borliqdagi har bir narsani sinchiklab kuzatar. Kerak bo'lsa, uzukun biror manzarani kuzatib xayol surishi mumkin edi. U har bir manzaradan o'ziga xoslik, bir qarashda ko'rinadigan emas, balki sinchiklab nazar solsa yuzaga chiqadigan jozibani izlardi. Boshlang'ich maktab davrida u muntazam darslarga qatnasa-da, o'zining xayollariga g'arq bo'lib, bir nimalarni qog'ozlarga chizib kunni o'tkazardi. Yosh William Hogartning hayotsevarligi har jabhada ko'rinardi. Hayotining qiyinchiliklarga, yetishmovchiliklarga to'la kunlarida ham tushkunlikka tushmasdi. Taqdir sinovlari ga kelib, William Hogart o'zining gravyura ishlovchi ustaxonasini ochadi. Harchand urinmasin, uning qalbini to'lqinlantiradigan rang tasvirda ijod qilish istagi tinchlik bermay. Tez orada Londondagi tadbirkorlar Louis Cheroni va John Vanderbank tomonidan ochilgan xususiy badiiy akademiyada rang tasvirdan saboq ola boshlaydi. Ammo mazkur akademiyada ham o'zi istagan bilimni ololmaydi. Faqatgina u yerda anatomik aniqlikda tasvirlash sirlarini o'rganadi xolos. U yana o'ziga ustoz qidira boshlaydi. 1724-yilda Hogart akademiyani tashlab, o'z davrining mashhur musavvirlaridan biri bo'lgan James Thornhillning rassomlar tayyorlov maktabiga o'qishga otlanadi. Ushbu maktabdagina o'zi istagan narsalarni o'rganadi va ijod qila boshlaydi. Hammasi joyiga tushib, ilk ijodiy ishlarini yaratayotgan bir paytda uning hayotida yana bir tub o'zgarish ro'y beradi. William ustozi Thornhillning qizi Miss Jane'ni sevib qoladi va qiz ham uning o'tli muhabbatini befarq qoldirmaydi.
ikki yosh sevgi muhabbatlarini uydagilarga sezdirmaslikka harakat qilib, 5 yil davomida uchrashib yuradi. Nihoyat, kunlarning birida ustozi buni sezib qoladi va uni ustaxonadan haydab, qizi bilan uchrashishni taqiqlab qo'yadi. Ammo Jeynga muhabbati kuchli bo'lgan oshiq yigit sevgisiga erishish uchun jiddiy kurashadi va vaqti kelib, sevgilisi bilan turmush quradi. William Hogart o'zining kundaliklarida uylanganligini qisqa satrlarda keltirib, keyin men uylandim va kichik hajmdagi suratlar ustida ishladim. Ular hayotimning eng nurafshon damlarida chizildi va uni kuzatganlar e'tibori va e'tirofini qozondi, deya qayd etadi. Shu davrda yaratilgan kartinalari orasida Meksikaning zabt etilishi, Wallaston oilasi hamda On Street House'dagi assambleya asarlarini alohida ta'kidlash mumkin. William Hogart 1720-yildan 1730-yilga qadar musavvir o'z ijodiy kuchini turli janrlarda ijod qilish orqali sinab ko'radi. Shu bilan birga kitoblarga illyustratsiyalar ishlashga kirishadi. Xususan 1726-yilda chop etilgan yozuvchi Samuel Butlerning Gudibras qahramonlik dostoniga ishlangan illyustratsiyalar Hogart nomini elga tanitadi. 1728-yilga kelib esa rassomning rang tasvirda yaratgan ilk ijodiy ishlari keng jamoatchilik tomonidan e'tirof etila boshlaydi. Ayniqsa, dramaturg Jon Geyning Qashshoqlar operasi pyesasi asosida ishlangan sahna asarining bezatilishi uchun yaratgan chizmasi ko'pchilikning e'tiboriga tushadi. Rassom mazkur ijodiy ishida sahna asaridagi xarakterlarni bo'rttirib tasvirlash orqali o'zi istagan yo'nalishlardan biri bo'lgan satirik tasvirlashni yuzaga chiqaradi. Hayotga, uning rang-barang jihatlariga qiziqqan rassom bu yo'nalish orqali o'ziga yangi yo'llar ocha boshlaydi. Musavvir o'z xotiralarida men yangi janrga qo'l urdim. Ya'ni kartinalarimda gravyura talablaridan kelib chiqib, kartinalar ishlashda rang tasvir an'analariga murojaat qildim. Shu paytga qadar bunday yangilikka hech kim qo'l urmagan edi, deb yozib qo'yadi. Shunday qilib, rassomga ilk shuhrat olib kelgan satirik yo'nalishdagi turkum asarlari dunyoga keladi. Nomussiz ayolning karyerasi deb nomlangan turkum asarlarida alohida bir hikoyani turli sahnalarda aks ettirish kabi o'ziga xos yo'nalish yaratiladi. Ushbu kartinalarda Londonga o'z karyerasini yaratish va boy xonimaga aylanish uchun kelgan oddiy qishloq qizi Merining boshidan kechirgan ayanchli taqdiri hikoya qilinadi. Ayniqsa, asar qahramonining qamoqqa tushishi, xo'rlanishi va alal oqibat qashshoqlikda vafot etishi ta'sirchan tasvirlangan. Aslida bu asarlar 1731-yilda ishlanib, rassom tomonidan 1732-yilda gravyuraga tushiriladi. Mazkur gravyuralar tez orada rassomga ulkan shuhrat keltiradi. Birinchi turkum ijodiy ishlardan so'ng 1725-yilda ikkinchi, sakkizta uncha katta bo'lmagan ijodiy ishlarni o'zida mujassam etgan isrofgarning karyerasi gravyuralar to'plami dunyoga keladi. Uning qahramoni tezda boylikka erishgan ishyoqmas kishi bo'lib, uning hayotida kechgan turli o'zgarishlar ketma-ket hikoya qilinadi. Mazkur gravyuralar Hogartga yetarlicha mablag' olib keladi. Endi u mustaqil ravishda o'z ijodiy ishlarini yuritishi mumkin bo'ladi.
1733 yilga kelib, hattoki shaharning boylar yashaydigan Leicester hududidan uy ham sotib oladi. Qashshoqlikda ulg'aygan yosh rassom uchun bu katta shuhrat edi. Uning hayotiga o'zi yaratgan asarlari orqali nur kirib kelganday bo'ladi. 1734 yilga kelib esa qaynotasi Thornhill'dan kattagina meros ham qoladi. Endi u o'z ustozidan qolgan ustaxonani yuritishga astoydil harakat boshlaydi. Ingliz rassomlari orasida o'ziga xos yo'nalish bilan tanilgan William Hogarth 30-yillarning oxiri, 40-yillarning boshida o'tkir satirik ruhdagi qator asarlarni yaratadi. Ular orasida kuchli satiraga yo'g'rilgan Uxlayotgan kelgindilar hamda yumorga boy ko'chmanchi aktrisalar asarlarini alohida ta'kidlash mumkin. William Hogarth portret janrida ham samarali ijod qiladi. Portretlari orasida san'atshunoslar ta'biri bilan aytganda betakrori Kapitan Korom portreti bo'lib, unga alohida ta'rif keltirib o'tish mumkin. 1740 yilda yaratilgan mazkur asar an'anaviy yo'nalishda ishlangan bo'lsa-da, unda musavvir tasvirlangan qahramon xarakterini ochib berishda o'ziga xos unsurlardan foydalangani sezilib turadi. Asarda globus yonida o'tirgan kapitan xorg'in qiyofada aks ettirilgan. Atrofi to'la turli buyumlar bo'lishiga qaramay, tomoshabin asar qahramonining kayfiyatini chuqur his etadi. Rassom kartinada aks etgan odam atrofidagi turli narsalar inson tafakkuri oldida hech nima ekanligini, uning qalbini erishilgan barcha yutuqlar ham to'ldira olmasligi mumkinligini ko'rsatib berishga intilgan. Kartinani kuzatgan kishi Kapitan Korom obrazida xorg'in qiyofadagi inson olisga boqib, o'tgan hayoti haqida chuqur o'yga botayotganini qalban his etadi. 1739 yilda Hogarth mazkur asarini Kapitan Korom tashabbusi bilan bunyod etilgan bolalar uyiga taqdim etib, o'z davrining rassomlari uchun bir an'anani, ya'ni asarlaridan bolalar va mehribonlik uylariga taqdim etish kabi an'anani boshlab beradi. William Hogarth. Yillarda rassom tomonidan yaratilgan asarlarni kuzatib, uning portret ustasi hamda satirik rassom sifatida ijodiy yuksaklikka ko'tarilganini sezish mumkin. Ayniqsa 1742 yilda ishlangan kamdan-kam uchraydigan ko'pchilik portretini ishlash yangiligini Daniel Graham bolalari portretida kuzatgan san'atshunoslar buyuk flamand rassomi Van Dyckning Karl I'ning 5 bolasi portreti bilan bir qatorda e'tirof etishadi. Ushbu asar jahon tasviriy san'atida janrli portretlarning eng yorqin namunalardan biri sanaladi. Asarda Chelsea'dagi Qirol gospitali farmatsevti Daniel Grahamning 4 nafar farzandi aks ettirilgan. Hogarth xarakterlarni o'zaro qarama-qarshi shaklda aks ettirib, ommaviy portretning o'ziga xosligi, ya'ni xarakterlarni bir xil aks ettirilishiga qarshi o'laroq, undagi qahramonlarni turli qiyofada tasvirlaydi. Bir qarashda asarda bir mavzu ko'tarilgan bo'lsa-da, undagi bolalarning imo-ishoralari, mimikalari haqqoniy tasvirlangan. Grahamning katta qizi Genrietta o'zini katta ayollarday his etishiga ishora qilib, singlisi qo'lidan tutib turgan bo'lsa,
O'rtada tasvirlangan Anna Mariya esa oqsuyak xonimlar qiyofasida kibor bilan qarab turibdi. San'atshunoslar mazkur kartina orqali rassom undagi qahramonlarning ruhiyatidan kelib chiqib, kelajakda kim bo'lishiga ishora qilganligini ta'kidlashadi. Bu Hogartning psixologik aniqlikka intilganidan dalolat berardi. Aniqrog'i, rassomning 1743-yilda Fransiyaga birinchi safari mobaynida tug'ilgan edi. Zamonaviy nikoh turkum asarlari Hogartning chuqur psixologik kuzatishlari natijasida yaratiladi. U 6 ta palatnodan iborat bo'lib, san'atshunoslar ta'biri bilan aytganda o'ziga xos roman deya ta'riflanib, go'yoki haqqoniy va nasihatomuz ahamiyat kasb etgan voqealardan tarkib topgan. Undagi alohida personajlarning bir maqsad sari birlashtirilib, o'ziga xos sotsiologik jamoani tashkil etishi alohida ahamiyat kasb etadi. Har bir unsur oila munosabatlarini aks ettirishga qaratilgan bo'lib, qahramonlar jo'shqin xarakterdagi insonlar qiyofasida aks ettiriladi. Turkum asarlar o'ziga xos lirik kechinmalar bilan boshlanib, fojiaviy, ya'ni qahramonlarning vafot etishi bilan yakunlanadi. Musavvir kartinalari asosida butun boshli dostonlar yaratish mumkin. Har bir kartina tugallangan, o'ziga xos ijodiy ishlar sifatida qaralsa-da, bir butunlik kasb etadi. ...1745-yil Hogart auksion tashkil etadi. Auksionga o'zining mashhur kartinalari, nomussiz ayolning karyerasi hamda isrofgarning karyerasi asarlarini qo'yadi. 1751-yil zamonaviy nikoh kartinasini ham rassom maxsus auksionga qo'yadi. Afsuski, o'z davrida Hogartning mazkur asarlari arzimagan pullarga baholanadi. O'zining kundaliklarida umrimning eng qimmatli lahzalarini arzimas baholarga sovurayotganimni bilaman. Ammo bugungi kunim uchun zarur bo'lganidan, majburligimdan auksionga qo'ygan kartinalarimni avlodlar katta baholar evaziga sotib olishini bilaman. Ana shundagina, balkim ular o'z qadrini yana topgandek, yana umrim manzaralari yuqori baholanganidan ruhim orom olar, deb afsus bilan yozib qo'yadi. William Hogart 1747-yil Hogart turkum gravyuralari ustida ishlaydi. Ular orasida shijoat va dangasalik deb nomlangan, axloqiy qarashlarni o'zida mujassam etgan 12 ta alohida kartinadan iborat asarlar turkumini alohida ta'kidlash mumkin. Ularda rassom qarashlaridagi insonning yaxshi va yomon xislatlarini mohirona aks ettirish g'oyalari mujassamdir. Aroqxo'rlar ko'chasi, Jin ko'cha kabi gravyuralarida rassom Londonning kambag'allar yashovchi avenyularidagi haqiqiy ahvolni ko'rsatishga, u yerdagi o'ziga xos muhitni rangsiz manzaralarda aks ettirishga harakat qiladi. 1748-yil Hogart Parijga sayohat qilishga boradi. Ammo bu sayohat uning xayolida yomon xotiralar sifatida muhrlanadi. Sababi mahalliy hokimiyat a'zolari turli shubhalar bilan uni Kale hududida ushlab qolishadi va shu yerning o'zidan uni haqoratlaganday o'z vataniga, Angliyaga qaytarib yuboradi. Hogart qattiq xafa bo'lib, o'z kechinmalarini
Kale darvozasi kartinasiga muhrlaydi. Mazkur asardagi ranglar palitrasi ham rassomning ichki tug'yonlarini, qalb og'riqlarini o'zida mujassam etgandek tasavvur uyg'otadi. Hogart ilk ingliz san'ati nazariyotchisi sifatida ham tasviriy san'at tarixida alohida o'ringa ega ijodkor. U o'zining 1753-yilda yozilgan Go'zallik tahlili traktati orqali tasviriy san'atda maishiy mavzularni realistik uslublarda, rang-barang obrazlarda aks ettirish g'oyasini ilgari suradi. Ingliz tasviriy san'atining yetuk namoyandalaridan biri. O'ziga xos uslub va janrlarda samarali ijod qilgan William Hogart 1764-yil 26-oktyabrda Londonda vafot etadi. Uning betakror asarlari bugungi kunda dunyoning mashhur galereyalarida saqlanadi. U o'zi kundaliklarida ta'kidlaganidek, asarlari asrlar osha o'z qiymatini oshirib boraveradi. Zero uning asarlarida aks etgan chin insoniy tuyg'ular dillardan dillarga ko'chib kelaveradi.